Bizlarga aytingki, mana shu traktordan istifoda qilasiz. Az lahozi avoriz, biron avoriz ham qilganmi? Avoriz fazla xudo shu vaqtgacha avoriz qilib ko'rgan yo'q. Mana shu 13 soat 13 soat haydanman shu vaqtgacha fazla xudo avoriz qilib ko'rgan yo'q. Mana tajribangiz ham bor ekan, siz taqriban 4 yil, 5 yil boshqa traktorlarni ham haydabsiz, istifoda qilibsiz. Zamin qo'lba qilibsiz, chapa qilibsiz. Har nav masalan ishga istifoda bo'ladi, istifoda qilibsiz. Olik mana 8 oy bo'libdi, siz aytasizki, mana Hindiform traktordan istifoda qilasiz. Nima suhulatlari bor shu Hindiformda? Hindiform bu traktor Hindiformligi buni masrafi kamroq, masrafi teli 5 litr yo 5,5 litr masrafi bor. O'zi katta. Shu kattalikka 5 litr, 5,5 litr tel chadi. Traktordan sepol, xatkash, treshal, afpol. Misol mana bu bog'dalar treshali biz bor. Aziz ko'ruvchilar, sizlarni yana ham barnomamiz idomasiga xush kelibsiz deyman. Hozircha ko'rasizlarki, bizlar zaminda ustida kelganmiz. Ulusvoli Davlatobod Balx viloyatining. Ko'rasizlarki, bo'lga dehqonlarimiz masruf va traktor Hindiformdan istifoda qiladilar. Bulardan istaymizki, bizlarga ma'lumot bersalar, shu Hindiformda traktori nisbat va boshqa traktorlarga nima tafovut, nima o'jaklari bor? Va bu traktor qancha mardumimizda mushkulini hal qilgan, qancha suhlatlar kelgan va mardumimiz qancha bu traktordan rozi. Va do'stlarimizdan istaymizki, shu dehqon kishilar va traktor haydayotgan kishilardan istaymizki, bizlarga tamomiy ma'lumot traktor Hindiformda ma'lumot bersalar va do'stlarimizki bizlarni barnoma tariqidan ko'radi. Dehqon kishilarimiz va kasbga traktor oladilar. Aziz do'stlarimizki pullarini masraf qiladilar. Tamom ma'lumotni bizlar ularga taqdim qilamiz. Ular o'zlari tasmim olsinlarki, bu Hindiform traktor nima raqam bir traktordir. Bizlar aytmaymiz. O'z haydayotgan kishilar bizlarga ma'lumot berarlarki, bu nima suhulatlari bor va qancha mushkulot mardumda hal qilgan. Aziz og'amizdan ham istaymizki, taga kelsalar bir ma'rifi bo'lsak. Akam kelasizmi taga? Assalomu alaykum. Keling, xayr bir vaqt kashlayam qilaylik. Joningiz jo'rmi? Baxayr bo'lsizmi? Oromlimi inshaalloh? Xush ko'ralmi? Salomat bo'ling. Xush bo'ldi. Inim pesh azki traktorda borasiga bizlarga ma'lumot bersangiz, o'zingizning do'stlarimizga bir ma'rif qiling. Ismi sharifingiz nimadir? Ismi sharifim Abdulxoliq. Qariya Taligakdan Ulusvoli Davlatobod viloyati Balxdan. Ko'p yaxshi. Xoliqjon, bizlarga aytingki, siz qancha vaqt bo'ladi ki traktor haydaysiz? Anvo aqsam traktorlardan istifoda qilibsiz? Traktor 5 yil, 6 yil bo'ladi traktor haydayman, traktorni endi haydayman. Boshqa traktorlardan ham istifoda qilibsiz? Boshqa traktor endilardan ham istifoda qildim bali. Ko'p yaxshi. Hozir bizlarga xush. Bu traktorlarga bu Hindiform bu 8 oy bo'ladi olganim. Xos yaxshi bu. Ko'p yaxshi. Mana tajribangiz ham bor ekan, siz taqriban 4 yil, 5 yil boshqa traktorlarni ham haydabsiz, istifoda qilibsiz. Zamin qo'lba qilibsiz, chapa qilibsiz. Har nav masalan ishga istifoda bo'ladi, istifoda qilibsiz. Olik mana 8 oy bo'libdi, siz aytasizki, mana Hindiform traktordan istifoda qilasiz. Nima suhulatlari bor shu Hindiformda? Hindiform bu traktor Hindiformligi buni masrafi kamroq, masrafi teli 5 litr yo 5,5 litr masrafi bor. O'zi katta. Shu kattalikka 5 litr, 5,5 litr tel chadi. Traktor endi degani aytdik, ular 75 edi, bular 90. Asboblari 90 degan. 90 asboblar bular. Avval qaytdim 75 edi, ular ham 5 kilo, 5,5 kilo tel o'raydi. Va xotir bizlar masrafi uchun buni nima qilabizki, oldikki shu masrafi kamroq bo'lsin, zo'ri ko'proq bo'lsin. Bizlarning mantiqa biz qattiq yerimiz. Mana bunda qo'liq. Mana bu zamin ham siz aytishingizdanki qattiq ekan va bu traktordan istifoda qilish masrafi ham ko'p. Yaxshi suhlatlar ham sizlarga ijod qilgan va qancha aydabsiz mana shu olgandan boshqa qancha istifoda qilibsiz? 8 oy bo'ldi olganimiz. 13 soat aydadim. 13 soat biron yilligi kam bo'lmasa 1250 soat bo'lgandi. Xo'p, 13 soat haydabsiz degan. 13 soat bo'lgan. Xo'p, qancha masraf qilgan bo'lsa nazaringizdan? Masraf teli. Masraf teli endi
uni lukkasini ayta olmayman degan, endi soatini men qayd qilgan. Nazar va soatga qarab aytsangiz. Nazar va soatiga endi 5 litr, 5,5 litr telishadi. Xo'p, ko'p yaxshi. Bizlarga aytingki, mana shu traktordan istifoda qilasiz. Az lahozi avoriz, biron avoriz ham qilganmi? Avoriz fazla xudo shu vaqtgacha avoriz qilib ko'rgan yo'q. Mana shu 13 soat aydanman shu vaqtgacha fazla xudo avoriz qilib ko'rgan yo'q. Traktorlarga bu har kim olsa xush bo'ladi bundan. Xush bo'ladi. Puli kuymaydi. Inshaalloh. Mana bizlar oldik shuni, bizlar xush. Har musulmon degan olsa xush bo'ladi bundan. Ko'p yaxshi. Buni aytingki, bizlar sizdan ma'lumot olamiz, har do'stimiz ko'radi. Bir narsaga voqea mardumga taqdim qilsak, shu traktordan necha dona olgansiz o'zingiz? Endi bu shirkat Mazor Sharifga avvalin shirkat keldi, bu 8 oy, 9 oy yo 10 oy bo'lgandi. Dum traktorki men bu shirkatdan bu traktorni macha olgan. Dumi. Bale, Dum traktor. Avval traktor ham bizdan o'z qishlog'imizga kelgan, Dumi ham o'z qishlog'imizga kelgan shuni. O'zingiz olib kelgansiz. Bale, ikkalini ham o'zim olib keldim. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Azizlar, buni bizlarga aytingki, nisbat va boshqa traktorlarga qaraganda nima narsalar shunga izofa narsasi bor? Nisbat diğer traktorlarga qaraganda peshuri hissalari qoyim, avoriz qilmaydi. Diğer zo'ri ko'p. Ana body avosi izofa bo'lgan deydi o'sha aydotgan kishilar aytadi. Bala, dabi avosi bor izofa. Masalan, kolosini, masalan, pancharmayni degaga eltib sagardon bo'lmaysiz, o'zingiz poglaysiz bergan. Ana shunda nimasi yaxshiligi ko'p buni. Xo'p, ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Bala. Xo'p, bu bir savol sizdan so'rasamki, azla hozir purzajot, siz ki mana shu traktordan istifoda qilasiz, avvalini ham istifoda qilibsiz va dumini ham olibsiz, xarid qilibsiz. Purzajotga biron qiyinchiliklarga qolgansizmi? Yo'q, fazla xudo shu vaqtgacha qiyinchilikka qolgan yo'q. Bundan nari ham qolmaymiz, qolganimiz ham yo'q. Shirkat o'zi har yerga desak yet ko'radi somonni. Shu vaqtgacha fazla xudo avoriz qilganimiz ham yo'q. Agar biron mushkulot ham bo'lsa, injenerlar baxshi texnikasi sizlarga hamkorlik qiladi. Bale, o'zlari hamkorlik qiladi, o'zlari keladi, ko'radi. Diğer traktorlardagi yo'q, buni olib kelsangiz Mazor mistariga degaga. Ularni o'zlari kelib o'zi ko'rib keladi. Aytizki, injenerlar o'zi kelib bo'lgan sizlarni masalan yaqindan ko'radi, mushkullarini so'raydi, avorizlaridan so'raydi. Har necha vaqtda keladi bo'lgan sizlarni bir ko'radi ular. Har bir oy, 2 oyga aylanib keladi, shuni ko'rib ketadi, traktorlarni chek qiladi. Biron avorizi bo'lsa, avorizini aytinglar deydi. Bizlar aytamizki, avoriz qilgan yo'q, avoriz qilmaydi. To'la avoriz qilgan ham yo'q. Masalan, mana shu olgandan bo'lsa 8 oydan bo'lsa, shoyatki 5 yil 6 yil traktorlardan avval olganmiz. 5-6 da sizlardan avval olganman. Bale. Ko'p yaxshi. Xo'p, buni bizlarga aytingki, siz mana shu traktorni oldi, sizga mana shu istifoda qilar uchun necha yil sizga garantiya bergan shular? 2 yil garantiya berganmizlar. Nima narsasini sizlarga garantiya beradi bular? 2 yil garantiya mana shu endi tayr dezalpam nimasini? Tayrini dezalpamini mashinaga ham biron garantiya narsa beramiz sizlarga? Diga tayr dezalpami shu nimalar shu 2 zot mujzotini garantisi yo'q, diga hammasi garantiya. Xo'p, ko'p yaxshi. Ya'ni bu narsalarga ibtidoiy narsalari uncha garantiya emas va masalan mashina boshqa narsalarga ko'p muhim sizlarga 2 yil garantiya beriladi. Bala, 2 yil garantiya beradi, 2000 soatgacha garantiya ishlaysiz. Masalan, bir odam agar ishlayman desa, uni 1 yilga 2000 soat ishlay olmaydi. 1 yilga 2000 soat ishlay olmaydi. Ishlay olmaydi. 2000 soat ishlaganida ham 2000 soatga traktor avoriz ham qilmaydi fazla xudo. Ko'p yaxshi. Bizda xush traktordan. Inshaalloh hamisha xush bo'ling. Qanday masalan shu traktorni olibsiz, boshqa devoqlarimizga shundan agar xaridorlik qilsa, nima aytilishingiz bor? Boshqa mardum ham xaridorlik qilsa, hamisha xush bo'lamizki, har kim olsa, buni istifoda qilsa, nimasi mushkuloti hal bo'lsa. Agar buni istifoda qilsalar, olib ketgan odam hech vaqt nimasi xayrini ko'radi. Xayrini ko'radi, qaysi bir badguyi bu nimasini ko'rmaydi. Istifodasi buni masorifi nimalari ko'p yaxshi degan. Ko'p yaxshi. Azizim, buni bizlarga aytingki, mana shu traktorlarni istifoda qildilar. Hammam rozidir. Va o'zingiz ham rozi. Dehqonlarimizga ham tavsiya qildingiz. Biz ham rozi. Bir odam shu vaqtgacha mana shu
8 oydan bo'lsa haydab yuribman, bir odamni hech men ko'rganim yo'qki, bir odam nimasi chiqqan bo'lsa, janjol chiqqan bo'lsa-ki, yo meni yerimsan, bunaqa haydading. Yo men to'rpoq berma deydiga bo'lmadi. Shu vaqtgacha men eshitganim yo'q. Fazli Xudo hamma rozi degan. hamma rozi. Xo'p, bir oxir savolni sizdan so'rayman, so'ra barnomamizni xatm qilamiz. Mana shu traktordan necha raqam ish ola olasiz? Traktordan sepol, xatkash, treshal, afpol. Misol mana bu bog'doylar Trechal. treshali biz bor. Bog'doy agar chapar qilsa chapari biz bor. Har ish qilaman desangiz bo'ladi. Har kimni tavonoyisiga loyiq Bale. bo'lgan o'sha nafar qaydayotgan tavonoyisi bo'lsa bu degan hech narsaning qiyinchiliklarini ko'rmaydiga. Ko'rmaydi. Pesh qiling, ko'k kamar tonimaydi degan. Bala. Ko'p yaxshi. Oxirga biron aytilishingiz bo'lsa, do'stlar ki sizni ko'radilar dohil xorijdan. Salomat bo'ling. Bu traktorda har kim oladi, xush bo'lsin. Har kim yelsa xush bo'ladi. Zamati kuymaydi. Masrafi kam, nima ishlaganga degaga. Xohishim shuki, har kim traktor olsa, shu shirkatdan kelib olsa, men chunki degan traktorga indini ham ishlab ko'rdim. Bu traktordagi yo'q. Har kimni nimasi kelib agar shu traktordan olardak bo'lsa, hamisha xush bo'ladi. Bizlar shuncha xush, shotki degan mardim ham xush bo'lsa bo'lsin. Inshaalloh hamma do'stlarimiz ki istifoda qilarlar, xush bo'larlar. Bale, xush bo'ladi. Tashakkur akajon. Xo'p, aziz ko'ruvchilar, mana sizlar ko'rib turdingizlar-ki, bizlar 2-3 joyga borib, Hindiform traktorlarni sirlarga ma'lumot berdik. Do'stlarimiz, dehqonlarimiz ki bundan istifoda qiladilar. Tamom juz'iyot traktor Hindiformni sizlarga ma'lumot berdik. Do'stlarimiz, bu traktorlardan qismiga ko'rasizlar, mana 4 palmi yo 3 palgan hamchiron istifoda qilyaptilar va bizlar ham necha joyga sizlarga layzari, sepal va dupalgam